Assalomu alaykum aziz do'stlar. Yangi yillar muborak bo'lsin kirib kelgan. Hammanglarning xonadoningizga tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. Sog'-salomat bo'linglar. Oilalaringizni faiz baraka hech qachon tark etmasin. Mana bugun Piter shahrida xizmatdamiz. Bizga omad tilab qo'yasizlar. Bizlarning baxtimizga mana shunaqa do'stlarimiz sog'-omon bo'lsin. Ko'p bo'lsin. Bizda ham do'stlarimiz borligidan xursandmiz. Yangi yillar muborak bo'lsin.